Hammaga salom. Bugun mazali va foydali bo'lgan Snickers shokoladini tayyorlash retseptini ko'rsatib bermoqchiman. Bu batonchiklarimizning nachinkasi faqatgina tabiiy mahsulotlardan tarkib topadi va shakar umuman qo'shilmaydi. Zararli ximikatlar ham umuman ishlatilmaydi. Ustidagi shokolad esa qanaqa shokolad tanlanishiga bog'liq bo'ladi. Birinchi bo'lib овсяные хлопья, ya'ni sulini duxovkada pishirib olamiz. Buning uchun 350 Fahrenheit yoki 180 Celsiyusda sulini taxminan 7 daqiqa pishirib olamiz. Bunda suliga hech narsa qo'shmaymiz, quruq o'zini pishiramiz. Sulini duxovkada pishirish shokoladli batonchiklarimizga yana ham ajoyib maza beradi. Suli tayyor bo'lganida taxminan shunaqa ko'rinishda bo'ladi, tatib ko'rilganida kars-kurs qiladi. Yer yong'oqlarimizni ham xuddi shunaqa qilib pishirib olamiz. Buning uchun yong'oqlarni duxovka listiga joylab 350 Fahrenheit yoki 180 Celsiyusda taxminan 8 daqiqa pishirib olamiz. Suli va yer yong'oqlarimiz pishguncha 18 dona xurmoni danaklaridan ajratib olamiz. Danaklar ajratilgandan keyin 18 ta xurmo taxminan 280 gram og'irlikda bo'ladi. Agar xurmo mayda bo'lsa, unda xurmodan ko'proq solinadi. Danaklari ajratilgandan keyin xurmo ustiga issiq yoki qaynoq suv quyiladi va 5 daqiqaga qoldiriladi. Tayyor bo'lgan yer yong'oqlarimizni sovutib olamiz. Pishgan yer yong'oqlar taxminan shunaqa ko'rinishda bo'ladi. 5-10 daqiqa o'tganidan keyin ivitilgan xurmoni suvini alohida idishga quyib olamiz. Iloji boricha xurmo ichida suyuqlik qolishi kerak emas. Qoshiq bilan ezib hamma suyuqligini quyib olamiz. Endi ovsyankani mayda un holatiga keltirib olish kerak bo'ladi. Buning uchun kofemolkadan yoki blenderdan foydalansa bo'ladi. Eng asosiysi ovsyanka un holatida bo'lishi kerak, ya'ni juda ham mayda bo'lishi kerak. Ovsyanka maydalangandan keyin taxminan shunaqa ko'rinishda bo'lishi kerak. Xurmoni oshxona kombayniga solamiz. Ustidan 2 osh qoshiq yer yong'oq pastasini solamiz. 1 choy qoshiq vanilin ekstrakti qo'shamiz. Chorak choy qoshiq dengiz tuzi qo'shamiz. Masalliqlarni silliq massa holatiga keltiramiz. Karamelimiz tayyor bo'ldi. Agar karamel juda ham quyuq chiqqan bo'lsa, xurmo suvidan 1 osh qoshiq qo'shib yorsa bo'ladi. Oshxona kombayni ichida taxminan chorak stakan karamel qoldiramiz. Karamel ustidan suli uni qo'shamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Shokoladning nugat qismi tayyor bo'ldi. Aslida bu nugat qismi quruqroq chiqishi kerak edi. Men prosessor ichida chorak stakandan ko'proq karamel qoldirganim uchun unchalik ushoq sifat bo'lmadi, lekin baribir batonchiklar mazali chiqadi. Qolipimizga pergament solamiz va pergament ustiga nugat qismini solamiz va tekslab chiqamiz. Nugat qismini tekslab chiqdik. Endi ustidan karamel solib yana tekslab chiqamiz. Endi karamel ustiga yer yong'oq sepamiz va tekislab chiqamiz.
Yer yong'oqni solib tekislaganimizdan keyin bu qolipni ichidagisi bilan birga muzxonaga joylaymiz. Muzxonada karamel qismi qotishi kerak, ya'ni yumshoq bo'lishi kerak emas. Endi 200 gram shokoladni vodяная banyada eritib olamiz. Nachinkamiz muzxonada qotdi. Endi uni chiqarib bo'laklarga bo'lib olamiz. Men 8 ta bo'lakga bo'ldim. Xohlasanglar ko'proq bo'laklarga bo'lishinglar mumkin. Agar qolipni kengrog'ini olsanglar, ichidagi nachinkasi manikiga o'xshagan qalin bo'lib chiqmaydi, lekin uni maydaroq bo'laklarga kesish ham osonroq bo'ladi. Maydaroq bo'laklarga bo'linganda shokoladli ham kichkinaroq bo'ladi va chiroyliroq ko'rinadi. Shokoladimiz eridi. Endi batonchiklarimizni shokolad bilan qoplab olamiz. Ko'rib turganingizdek, meni shokoladim erigan bo'lsa ham ancha quyuq. Agar shokoladni suyuqroq qilmoqchi bo'lsanglar, shokoladni eritayotganda 1-2 osh qoshiq kokos yog'i qo'shib bo'ladi. Kokos yog'i foydali yog' hisoblanadi va xona haroratida eriydi. Sal sovuqroq haroratda qattiq bo'lib turadi. Shuning uchun xolodilnikda qotib turadi. Agar shokoladga boshqa yog' qo'shilsa, unda xona haroratida ham, xolodilnikda ham yaxshi qotmasligi mumkin. Shuning uchun faqatgina kokos yog'i qo'shish tavsiya qilinadi. Men hech qanaqa yog' qo'shmadim. Shokolad tanlanganda sutli shokolad yoki qora shokolad yoki vegan shokolad tanlasa bo'ladi. Keyingi video retseptlarimda nasib qilsa tabiiy va shakarsiz shokolad tayyorlashni ham ko'rsatib beraman. Uy sharoitida tayyorlangan shokoladga shakar o'rniga asal yoki shunga o'xshagan foydaliroq shirinlashtiruvchi solib tayyorlasa bo'ladi. Tayyor batonchiklarimizni qotish uchun muzxonaga joylaymiz. Batonchiklarni muzxonada yoki sovutgichda saqlasa bo'ladi. Sog'lomroq Snickers shokoladimiz tayyor bo'ldi.